Ketish oldi yana bitta o'ynab bering. Operator, ashulani qo'y, ketdi. Dil berib bir dilda qolmagan ko'nglim, mehrini ulashib tolmagan ko'nglim, hammaga taskinu tasalli berib, o'z dardin ko'tara olmagan ko'nglim, tosh otsa guldayin ochilgan ko'nglim, ifori har yonga sochilgan ko'nglim, kimningdir bog'ida chaman bo'lgan u oyoqlar ostida yanchilgan ko'nglim, kulsalar mehr deb tushungan ko'nglim, har shirin Azizlar, biza O'zbekistonga qaytib ketamiz, sababi u yerda chiqaradigan bemorlarimiz bor, bizani kutib turishibdi. Xavotir olmanglar, Dilnoz opamni oldilarida turmush o'rtoqlari bor, farzandlari bor va yaqin insonlari bor, doktor nazoratida bo'ladilar. Biz ham nazorat qilib turamiz. O'zbekistonga qaytishlari bilan biza yana kutib olamiz ularni. Turkiyada yana 10 kuncha davolanib, лечение oladilar. Xursandman. Mana shu yo'lda xizmat qilgan barcha insonlarga kattakon rahmat. Bizaga albatta keyingi savobli ishlarimizga qo'shilmoqchi bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling, yurakchani qizartirib qo'yinglar.